Allah subhanahu ta'ala barchamizni, ruhlarimizni jamlab, al-misoqda bizdan ahdu paymon olgan edi. Arastu bi robbikum deb, robbilar emasmanmi deb. Biz esa ana o'sha fitratimizda bor Alloh taoloni rob deb tan olishlik, bilish. Ha deganmiz. Farishtalar guvoh bo'lgan. Shuning uchun har bir insonning fitratida bor nihoyatda muhtoj bo'lib turgan o'rinda hech qayoqqa murojaat qilmaydi. Qalbi ham, tili ham Allohga yuzlanadi. Qulayotgan samolyotning ichida ateist bo'lmaydi. Yaqinda bir video rolik tarqaldi. Unda turkiyalik ateist o'z tili bilan e'tirof qilib aytdi. Ko'prikni ustida ketayotib qattiq bir sig'alanish bo'ldi-da, mototsiklimda men yiqilib tushdim dedi. Dengizga tushib ketishimga oz qoldi dedi. Ey odamlar, bu yerga yurmanglar. Men u ko'prikka ateist bo'lib chiqdim, musulmon bo'lib tushdim dedi. Rosa ana o'sha sig'alanayotgan paytimda men kalima keltirib yubordim dedi. Oyat deyapti, la havla vala quvvata illa billah oyatini qayta-qayta takrorlayverdim dedi. Ateist bo'lib ko'prikka chiqib, musulmon bo'lib tushdim dedi. Inson borki, uni fitratida bor Allohni tan olish, Allohga yuzlanish. Samolyot qulayotganligi xabar berilsa, bo'ldi, hayotimiz tugadi bizniki, hammamiz o'lamiz deyilsa, ichimizdagi eng mulhid dinsizga ham qarasangiz, ey xudo deyotgan bo'ladi, ey Alloh o'zing najot ber, o'zing qutqargin deyotgan bo'ladi. Insonning bu fitratida bor narsa. Ha, al-misoqda barchamizdan ahdu paymon olingan.